siz ko'p zarbalar bilan, chap qo'l zarbalari bilan masofani ushlashga harakat qildingiz. Bu taktika rejalashtirilganmi yoki o'sha daqiqalarda o'ylangan rejami? Assalomu alaykum barchaga. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Endi men to'g'risini aytsam, ko'pchiliklar ko'rdinglar bo'yni. Bilaman sizlarga yoqmadi bo'y, chunki o'zim xohlaganchalik men ringda o'zimni ishimni qila olmadim. Chunki agar bilsalaring, mendan oldin bitta bola urishdi. Uni biz hisobga olganda 36 minut vaqtimiz bor edi. U 3-4-raundda yiqilib qoldi. Shundan keyin bizga 15-20 minut vaqt berishdi. Demak, kamroq. O'sha uchun men razmika qila olmadim. Qizishim qiyin bo'ldi. Baribir nima edi, bitta puls ko'tarib olishim kerak edi. O'sha uchun menga ozgina vaqt yetishmadi. O'sha uchun ringda o'zim xohlaganchalik ishimni qila olmadim. Baribir endi tarozidan keyin baribir ovqatlanasiz, vesingiz ko'payadi. Ana shu mas'uliyatni, ana shu og'irligini o'zimga bo'ysundira olmadim, chunki menga vaqt yetishmadi. To'g'ri, ko'pchilik xohladi, men ham xohladim mutlaq jahon chempioni bo'lishni. Ammo men qo'limdan kelgancha ringda chiqib harakat qildim. Chunki shu baribir vaqtga taqalayapti. O'sha uchun nima edi, sizlar ham men tomonlama ozgina qarab chiqinglar. Nima edi? Chunki razvivalkadagi bo'lgan mana shu vaziyatni, mana shu vaqt yetishmagan uchun men o'zimni ishimni ringda qila olmadim. Tadkorlikdan boshlayapsiz. Reja qanaqa edi? Yo'q, reja baribir u tez edi. Men agar o'zim xohlagan narsamni qila olmaganim uchun men hozir nima edi, baribir hamma narsa vaqtga taqalyapti-da. Agar men yaxshiroq razminka qilib, yaxshiroq qizib olganimda, u boks juda ham boshqacha bo'lardi. Chunki men bu mana shu oxirgi podgotovkam juda ham zo'r formada edim. Misol nima edi, bir ves tashlashda qiynalmadim. Misol mana tarozi payti ham ertalab zavtrga qilib taroziga bordim. Juda ham o'zimni yaxshi formada his qildim. Endi ko'pchiliklar aytishi mumkin, hayajon yoki nima edi, ko'pchilik O'zbekistondan bordi. Yo'q. Men juda ham yaxshi tayyorgarlik qildim. O'zimga ishondim. O'zim bilardim nima qilishimni ringning ichida. Prosta baribir yana shu vaqtga taqalyapti. O'sha uchun men tomonni ham hisobga olinglar. Nima edi? Endi butun O'zbekiston, o'zim ham xohladim bu nima edi, jahon chempioni bo'lishni mutlaq, ammo o'xshamadi. Men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Ringda o'zim harakat qilyapman, ammo badanim, telosложением, qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Men harakat qilyapman, ammo undan sekinroq. Yo'q, sekinroqda. O'sha uchun men ozgina vaqt yetganda men qizib olishim kerak edi. Sal o'zimni sportsmen baribir o'zini pulsini bitta ko'tarib olish kerak edi ringdan chiqishidan oldin. Keyin sekin dam olib, raundlar ichida dam olib, yana rap olib, bitta sportsmen o'zining pik formasiga chiqib oladi. Sekin o'sha ringga chiqqandan keyin o'sha o'zini ishini qilish kerak edi. No, o'xshamadi. Men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Hammasi g'alaba ham, mag'lubiyat ham Allohdan. Xudo xolasa biz inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz. Xudo xolasa agar u Inoya 126 poundga o'tsa, kamarlari vakant qoldiradi. Xudo xolasa men kamarlari qo'lga kiritib birlashtiraman inshaalloh. Vakant qolingan kamari bilan kapallis bilan tushish mumkinmi emas? Endi uni to'g'risini aytsam, hozir nimadir deya olmayman bu yerda turib. Endi uni biz menejerlarimiz bilan gaplashib, maslahatlashib, nima bo'lyapti hozir, nima qilish mumkin yana chempionlikka urishish uchun. Endi buni o'zi vaqt ko'rsatadi. O'zi qoida bo'yicha qanaqa yana chempionlikka qaytish mumkin?
Endi Bitta jang o'tkazish mumkin. bitta ikkita jangdan keyin уже chempionlikka chiqsa bo'ladi, xudo xolasa. Murojaatning 4-5 raundgacha bitta narsa e'tibor berdim, chap qo'lingizni ko'p siltadingiz-da. Bu nimadan bo'ldi o'zi? Yo'q, o'zi yelkam shu sal travma bo'ldi. Sal qotib qoladi. O'sha uchun sal deb bo'shatsam, sal nima edi, yengil bo'ladi, yengilroq bo'ladi. O'sha uchun endi nima edi, ko'p sportchilarda, endi bokschilar shuna privichka bo'lib qolganda, o'sha uchun shunaqa qilib tursam, sal yengilroq bo'ladi. Ekran qarshisida ozgina og'riq bormi deb o'ylab qoldik. Yo'q, og'riq yo'qdi sal. Sal endi baribir travma bor, endi joy unaqa strashli travma emas edi-da. O'sha razminkaga vaqt yetmadi o'zi. O'shanda ozgina cho'zishingiz mumkinmi komanda bilan aytib turib ularga tashkilotchilik? Yo'q, biz ham qildik, qo'ldan kelgancha nima edi, Knockout bo'lib qoldi-da. cho'zdirdik, ammo shunda ham vaqtimiz yetmadi. Aytyapman-ku, 36 minut vaqtimiz bor edi. U bola 3-mi, 4-raund yiqilib qoldi. O'sha uchun shuna teperovit qilyapmiz, bintavat qilyapmiz qo'limizni. Ozgina nima edi, qo'llari siltab razminkalar qildim, sразу перчатка kiyib, уже lapalar urdim, shundan keyin sразу chiqib ketdim. O'sha uchun biz xohlagan, muxlislarimiz, xalqimiz xohlagan natijani qila olmadi. O'sha uchun xafa bo'lmaysizlar, endi xudo xolasa hammasi Allohdan, men inshaalloh kuchli bo'lib qaytaman. Inoy kabi pound for pound chempion bilan bir ringda turganingiz sizni keyingi janglaringizga qanday tajriba berdi? Bu jang menga juda ham katta tajriba bo'ldi. To'g'risini aytsam, Inoya juda ham yaxshi bokschi, dunyoning eng zo'r bokschilaridan biri, pound for pound bo'yicha mutlaq jahon chempioni. Bunday olib qarasak, tezlikka tez, ammo ko'pchilik xohlagan monster degan taxallusi bor-ku, unchalik strashni wow deganisi yo'q. Tezligi uchun udara qattiqroq bo'lishi mumkin, ammo menga hech qanaqa nima edi, kuchli o'zini bosimini yo'q, kuchli udarini o'tkaza olmadi. Yanada men shu kichkina ozgina daqiqani ichida shunchalik tayyorlanib chiqdimman. Men o'zimni 100% tayyorgarligimda, qiz bo'lganimda, o'zimni telosложениямni, badanimni, qo'llarimni o'zimga bo'ysundirganimda boshqacha boks ko'rsatardi. Unga bermas edim mana bunaqa nima edi, sakrab yurib, ringlarda juda ham boshqacha boks bo'lardi. Endi biz sababini qildik, hammasi Allohdan. Biz qo'ldan kelgancha maksimalni yaxshiroq boks ko'rsatishga harakat qildim. Amerikadagi murabbiylaringiz jang haqida gapirishdimi? Yo'q, endi to'g'risini aytsam, hammalarini eshitdim. Hamma nima desa taktikalarini eshitdim. Ammo qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Xohlayapman o'zim shu kombinatsiyalarni qilishni, ammo qo'llarim chiqmayapti. Yana shu baribir hamma narsa vaqtga taqalyapti. Agar ozgina vaqtimiz bo'lganda juda ham boshqacha, juda ham zo'r bo'y bo'lardi. Yana bo'yga tayyorlanaman, hali qaytaman deyapsiz. Murabbiy tanlashda eski murabbiylar bilan qolasizmi yoki yangi? Yo'q, endi o'zimizni eski trenerlarimiz bilan qolamiz. Albatta, chunki u murabbiylarimiz bilan biz juda ham ko'p ishlaymiz, bir-birimizni juda ham ko'p bilamiz, qaysi joyda nima qilishlarimizni bilamiz. Prosta shu endi sabab shu ozgina vaqt yetmadi, o'sha uchun biz xohlagan natijani qila olmadik. Biz xohlagan amerikalik murabbiylardan nima oldingiz o'zingizga? Shuncha vaqt ichida va bugun misol qaysi ma'noda ko'rganda siz aynan shu jihatdan men amerikalik ustozlardan shuncha tajriba oldim deb aytgan bo'lardingiz yoki? Shu oxirgi savol ekan. Amerikalik murabbiylarimdan men juda ham katta tajriba oldim. Professionalda qanaqa urush, qanaqa o'zingizni his qilishingizni, ringda nima qilish kerak, nima qilish kerak emas. Endi baribir havaskor boksdan keyin professional juda ham qiyin bo'ladi. Juda ham ko'p tajriba olganman murabbiylarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Katta rahmat. Biz to'xtab qolmaymiz. Xudo xolasa inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz.